biroz avval biz aytib o'tganimiz tarkiblar ham namoyish etilmoqda. Ichida texnik xatoga yo'l qo'ydi, to'pni yo'qotib qo'ydi Bunyodkor vakillar, o'yin qoidasi buzilgani yo'q. Sulton Zaylobiddinov o'yinni davom ettirishga ruxsat berdi. Mana bu yerda kutilmaganda Viktor Karpenkaning zarbasi. 16 daqiqada hozir hisob ochilishi mumkin. Biroz avval aytib o'tgandek, dastlabki daqiqalardan mana bunday uchrashuvlarda jamoalar odatda kuchli tarkibga ega bo'lgan jamoalar, biroq to'p ancha kuchli ravishda tepildi. Natijada Shahboz Erkinov bu to'p ketib kelish ancha qiyin edi. Hozir Mikhail Alavidze darvozabon to'pni egallab oldi. Karpenkaga imkoniyat bergani yo'q. Mirzlakov